Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar, hurmatli ommaviy axborot vositalari xodimlari. Xabaringiz bor, ertaga Osiyo Chempionlar Ligasi guruh bosqichi 2-chi turda Nasaf jamoasi o'z maydonida Shabab Al Ahli bilan o'ynaydi mana shu stadionda va odatga ko'ra bugun o'yindan oldingi matbuot anjumanini boshlash arafasidamiz. Dastlab matbuot anjumanimiz birinchi qismiga Nasaf klubi rasmiylari, jamoa bosh murabbiyi Ro'zi Qulberdiyev hamda jamoa futbolchisi Abduvohid Ne'matov bilan taklif etdik. Savol javobligi o'tishdan oldin murabbiy va futbolchidan ertangi o'yin haqida o'sha kutilmalarini, fikrlarini eshitamiz. Ro'zi Qul aka, ertangi o'yin haqida, raqib haqida, umuman tayyorgarchilik haqida ikki og'iz fikrlaringizni aytib o'tsangiz. Assalomu alaykum barchaga. Biz yana xalqaro o'yinni boshlash arafasidamiz. Bundan o'ylaymanki, muxlislarimiz ham, o'zimiz ham xursandmiz. Ertangi o'yin biz tajribali, mahoratli jamoaga qarshi o'ynaymiz. Og'ir, muhim o'yin kutyapti bizni. Shunga qaramasdan biz o'yinga yaxshi tayyorgarlik ko'rdik deb o'ylayman. Ijobiy natija uchun albatta shu niyatda ertaga maydonga chiqamiz. Yigitlarimiz barchasi o'yinga shay, tayyorgarligimizni me'yorida olib bordik deb bilaman. O'sha uchun biz bu turnirda maqsadimiz keyingi etapga o'tish. Bu uchun albatta ochkolar jamg'arishimiz kerak bo'ladi. O'sha uchun ertangiga biz 3 ochko uchun maydonda jang qilishga tayyormiz. Rahmat fikrlaringiz uchun. Abduvohid, ertangi raqibni qanchalik o'rgandinglar va o'yinga jamoangiz qanchalik tayyor? Jamoani kayfiyati, o'yinga tayyorgarlik haqida ikki og'iz. Olam, assalomu alaykum. Ertaga bizni ajoyib o'yin kutmoqda. Ayniqsa muxlislar bor deb o'ylayman. Xudo xolasa, birinchi navbatda ertaga barcha muxlislarimizni qo'llab-quvvatlash uchun nima deydi, maydonga tashrif buyurishlarini so'raymiz. Hamda ertangi o'yin haqida kelsak, biz bu jamoa murabbiylarimiz bilan birgalikda yaxshi o'rgandik. Bu o'yinga tayyormiz. Ertaga xudo xolasa o'z uyimizda 3 ochko uchun harakat qilamiz. Marhamat, savollar bo'lsin. Assalomu alaykum. No, biz hozir aytib o'tdim, raqibimiz ham ancha jiddiy, shunga qaramasdan biz ertangi g'alabani ko'zlab maydonga chiqamiz. Biz o'z maydonimizdamiz. Biz tajribamiz bor, liga chempioni, xalqaro o'yinlarda yigitlarimiz barchasi shay, o'sha uchun o'ylaymanki, o'sha siz aytayotgan tarozining og'ir tarafi biz tarafda bo'ladi. Rahmat, savollar. O'ylaymanki, to'g'ri javob berdim. Savollar, marhamat. Assalomu alaykum, ro'zg'orligi jamoadoshlar. Avvalo bugun 1-oktyabr Sozlov murabbiylar kuni bilan muborakbod etamiz ijodkorlar nomidan, ommaviy axborot vositalari nomidan. Xo'p, ertangi o'yinga to'xtaladigan bo'lsak, o'sha qisqa ma'lumot berib o'tib ketdingiz, umumiy ma'noda gapirildi. O'rgandik, biz tayyormiz deyapsiz. Shababga qarshi ochiq futbol o'ynash qanchalik xavfli? Ularni aynan qaysi jihatlarini ko'proq kuzatdinglar? Hozir gapimni boshida ozgina ta'kidlab o'tib ketdim. Mahoratli o'yinchilar, individual kuchli o'yinchilar bor ularni tarkibida. O'sha uchun yigitlar bilan biz kecha o'yinlarni ko'rib tahlil qildik. Bu jamoaga qarshi ochiq o'yin qilish, umuman liga chempionatidagi darajadagi jamoalarga qarshi ochiq o'ynash anchalik og'ir bo'lishi mumkin. O'sha uchun biz vaziyatga qarab raqibni imkoniyatini baholab o'z strategiyamizni, o'z qarashimizni erta o'yinga olib chiqamiz. O'sha uchun bu darajadagi jamoalarda har doim individual kuchli, mahoratli o'yinchilar bo'ladi. O'sha uchun biz juda ham ehtiyotkorlik va o'yinga bo'lgan e'tiborni hech qachon yo'qotmasligimiz talab etiladi. Bu narsaga urg'u beramiz, o'ylaymanki, yigitlarimiz buni a'lo darajada bajarishini kutamiz. Fursatdan foydalanib kelinglar, biz ham tabriklab qo'yaylik barcha yurtdoshlarimizni ustoz murabbiylar kuni bilan, bayrami bilan muborakbod etamiz. O'sha ustoz murabbiylar borligi, biz shu darajadamiz. O'sha uchun barcha O'zbekistondagi murabbiy ustozlarni bugungi bayram bilan tabriklab qolamiz. Jamoamiz nomidan, futbolchilar nomimizdan, murabbiylar nomidan barchani tabriklaymiz. Marhamat, savol. Keksin. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Alaykum, Ne'matov
Goalkeeper is well known. Very fast question, and excuse me if maybe he answered my question. You are facing Shabab Al Ahli. Shabab Al Ahli was supposed to go to Elite, but he lost from Al Gharafa. Very strong team in the UAE League, and he have a lot of players in the national team. Nassaf Karchi also would like to show good performance with good players in his squad. What is the most important thing in this game so that he will go in a positive way for his first 3 points? Shabab Blamos. Aytayaptiki, aytayaptilarki, Birlashgan Arab Amirliklarining eng kuchli jamoasi, ular o'sha Elite Osiyo Chempionlar Ligasiga chiqish uchun bahsda yutqazib qo'yishdi, shuning uchun hozir bu yoqda o'ynashyapti. Bir nechta terma jamoaga nomzod futbolchilar o'ynayapti. Umuman ertangi o'yinda 3 ochko juda muhimligini bilamiz va shunga yarasha aynan sababga qarshi qanaqadir surprizlar, qanaqadir alohida tayyorgarchilik bor. O'sha sababga qarshi 3 ochko nimani anglatadi sizlar uchun deb. Shabab kuchliligini biz yaxshi bilamiz, lekin biz ko'proq o'zimizni o'yinimizga e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Tarkibini ham, jamoalardagi o'yinchilarning kuchini ham, mahoratini ham biz chamalab urgani bo'ldik. Bizdan boya aytib o'tdim, o'sha uchun o'zimizni o'yinimizga ko'proq e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Tarkib haqida gapirib o'tirmayman, bu jamoani tarkibida mahoratli legionerlar juda ham ko'p, chunki o'rganganimizda bunga amin bo'ldik. Terma jamoadagi yoki boshqa terma jamoa o'yinchilari. Shunga qaramasdan biz yaxshi kayfiyatdamiz. Ertangi o'yin bo'yicha aytib o'tdim, biz 3 ochko uchun jang qilamiz. We know that how is strong Al Shabab. Everybody know on my team how is strong Al Shabab. We know they have a lot of foreign players who can make difference, yes. And he said that but we are all our focusing for my team tomorrow. We will face against one of the best team in UAE. We will face against the Shabab. We know how the strong side. And but I told my player that we should show our own performance tomorrow. And of course, first 3 points for us is very important. That's it. Best of luck. Omar. Ahmed. Abduvaqt keldi. Men Abduvaqt bu sezonni umuman bu hozirgi chempionatimizda juda ajoyib o'yin ko'rsatyapsiz. Bu darvozabon degani yarim jamoa degani haqiqatan buni isbotlab turibsiz. Mana shu ertangi bo'ladigan xalqaro o'yindagi muvaffaqiyat mana bugun o'sha chempionatdagi uni davomi bo'ladimi? Qanchalik sizga ta'sir qiladi? Qanchalik tayyorgarlik ko'rgansiz ertangi o'yinga? Shaxsan o'zingiz. Endi xudoga shukr yaxshi sezon o'tkazyapman. Bu ne tolka o'zim, balki jamoadoshlarim, murabbiylar, butun jamoani mehnati bu. Ertangi o'yinga kelsak, xudo xolisa, shu har doimgidek tayyorlangandek jamoamga yordam berishga harakat qilib yaxshi tayyorlanaman. Bu jamoani o'rgandik, xudo xolisa ertangi o'yinga tayyorman. Marhamat, oxirgi ikkita savol yana bo'lsa savollar. Abduvaqt, sizga savolim. Xo'p, xorijiy klublardan taklif tushganidan xabardormiz. Bugun xalqaro uchrashuv oldidan bo'ladigan matbuot anjumanida so'ramoqchimanki, adashmasam shu yil komanda bilan shartnomangiz ham yakunlanadi. Va o'sha takliflar borligini inobatga olinsa, xorijiy klublardan bo'ladigan takliflarni qanchalik qabul qilishga tayyorsiz? Endi taklif bo'ldi, taklif bor, lekin men hozircha bu narsani o'ylaganim yo'q. Men jamoam bilan kontraktim bor. Oldimizga qo'ygan maqsadimiz bor. Shu maqsadimiz yo'lida hozir boshqa narsani o'ylaganim yo'q. Xudo xolisa, keyinchalik vaqt ko'rsatadi. O'ylamagani yaxshi. Maqsadlarga erishgach demoqchiman, yil yakunida. O'ylamay tursang o'zimizga kerak. Ha, shunday qil. Oxirgi savol, marhamat. Abduvaqtga savol, Abduvaqt, mana bu yerdagi o'yindan keyin kayfiyatingiz qanday? Shabab tarkibidagi qaysi hujumchi, qaysi o'yinchini ko'proq darvozaga xavf solishini o'rganib chiqdingizmi? Kayfiyatim yaxshi, xudoga shukr. Endi bu jamoani o'rganib chiqdik. Yaxshi mahoratli o'yinchilar bor. Ertaga xudo xolasa ularni nima deydi, jamoamiz bilan birgalikda kuchli tarafini yopib, zaif taraflardan foydalanishga harakat qilamiz. Savollar bormi yana oxirgi savol?
Yo'qmi? Yo'qman. Oxirgi savol edi. Rahmat. Ertangi o'yin. Rahmat barchaga. Rahmat.